papult menga. Yuziga qarasam yuragim sirillaydi. Nima qilib qo'ydim? Nima qilib qo'ydim? Nahotki o'zimni shunchalik haqoratlagan bo'lsam. Toqqa chiqqanimni bilgan bo'lsa-ya. Oyimga o'xshab qulog'iga chalingan bo'lsa. Nima qilib qo'ydim? Oh, shurim. Qani o'sha pokiza kunlarim? Qani? Urushardik. Yarashardik. Ammo bir-birimizga qo'rqmay tikka qaray olardik. Endichi. Vijdon azobi kun sayin yeb boryapti meni. Saltanat. Saltanat. Nega yig'layapsan? Nima gap? Saltanat. Saltanat. Meni kechiring. Meni kechiring. Nima gap? Gapirsang-chi. Saltanat. Azizaka. Azizaka. Meni kechiring. Nima gap? Meni kechiring. Meni kechiring. Nima gap? Tinchlikmi? Gapirsang-chi axir. Meni uring, o'ldiring, lekin kechiring. Tinchlikmi? Men ortiq chidolmayman. Ortiq chidolmayman, vijdon azobi meni juda ham qiynayapti. Nima gap? Iltimos qilaman. Nima gap? Men tinchlikmi? Men sizga xiyonat qildim. Xiyonat qildim sizga. Ha, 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 ha.
Xo'sh, otalar. Hamma yig'ildimi? Ha, hamma shu yerda boshlasak bo'ladi. Aziz Qosimov ham shu yerda. Yaxshi, juda yaxshi. O'rtoqlar, bugungi kun tartibimizda faqat bitta masala. Buni ishlab chiqarish majlisi deysizmi? Yoki ilmiy sovet deysizmi? Bu sizning ixtiyoringiz. Chunki biz bugun muhim tarbiyaviy axloqiy masalani ko'rib chiqmoqchimiz. Bugungi gapimiz o'rtoqlar olimning qiyofasi to'g'risida. Ilm kishilari mamlakatimizda eng hurmatli va eng imtiyozli sotsial guruhlardan hisoblanadi. Bizlar uchun hamma shart-sharoitlar yaratilgan. Agar yaxshi ishlasak, on ordenlar ham, unvonlar ham, yorliqlar ham, mukofotlar ham, hammasi bizniki. Faqat hammasi o'zimizga bog'liq. To'g'ri. Qani aytinglar-chi, mana shunday 200 kishilik kollektivimizda bironta boshpanasiz odam bormi? Yo'q. Yo'q, o'rtoqlar. Faqat mana shu 5 yillikni o'zida faqat mana shu 5 yillikni o'zida 23 ta kvartira oldimiz. O'rtoqlar, bunday sharoit qayerda bor? O'z aqli va o'z kamolati uchun birinchi galda o'zining jamiyati oldida qarzdor. O'zidan o'zi hech kim osmondan olim bo'lib tushmaydi-ku. Uni olim qilgan mana shu muhit, mana shu kollektiv, mana shu odamlar. Men bu gaplarni nima uchun gapiryapman, o'rtoqlar? Men bir narsaga hayronman. O'zini odam qilgan kollektivni mensimaslik, bu menimcha, o'rtoqlar, nonko'rlik. Ko'pchilikning qanoti ostida, ko'pchilikning kuchi, ko'magi, g'amxo'rligi bilan bo'lgan ishni meniki deyish to'g'ri. To'g'ri. Ishni anchagina qismini sen qilgansan, sen tepasida turgansan. Buni hech kim sendan ajratib olayotgani yo'q. Ammo bunday dopingni yerga olib o'ylab ko'rsang-chi, inson ko'pchiliksiz, boshqalarning yordamisiz, ko'magisiz sen bitta o'zing kimsan, ha? Kimsan? Rasul Aliyevich, so'zingizni bo'lganim uchun uzr so'rayman. Marhamat, fikringizni ma'qullamoqchiman. Marhamat. Eshitinglar, mana bu yerda shunday yozilgan ekan. Har qanday ilmiy mehnat, har qanday kashfiyot, har qanday ixtiro umum ko'pchilikning mehnatidir. U bir qism zamondoshlarning kooperatsiyasi va bir qism o'tgan davrda yashaganlarning mehnatidan foydalanish natijasida bunyodga keladi. Ana o'rtoqlar, xullas, institutimizda xalq xo'jaligi uchun katta ahamiyatga molik veltga chidamli yangi paxta navi yaratildi. Bu birinchi galda hurmatli professorimiz, akademigimiz Muhiddin Jabborovning hissalari. Aziz Qosimov u kishining bevosita rahbarligida tajriba va tadqiqot ishlarini olib bordi. Natija ko'rib tursizlarki, yomon chiqmadi. Endi o'ylashingiz mumkin. Xo'sh, shunday ekan, shuncha gapni nima keragi bor? Mana shu gaplarni majlisga olib chiqish shartmidi? Biz shart deymiz. Shart. Negaki, olim nima yaratishdan tashqari u inson sifatida kim o'zi? Kim? Biz bunga befarq qara olmaymiz. Xo'sh, o'rtoq Qosimov, aytingchi, qani aytingchi, nahotki shunday salmoqli ishni bitta o'zingiz qilgansiz. Va unda kollektiv qani? Unda boshqalar nima qilgansiz sizningcha? Sizga hamma shart-sharoitlarni yaratib berdik. Ana kolxozdan olingan yer ham sizniki emas. Institutniki. Moskvalarga yubordik. Xo'sh, sizdan yana bizdan yana nima istaysiz siz? O'tiring. O'tiring. Nima istaysiz bizdan yana? Suqrotday odamdan shuncha kitob o'qib, nimani o'rganding deyishganda, nimani bilding deyishganda,
o'zimni hech narsa bilmasligimni bildim deb javob qilgan ekan. Bunday kamtarroq bo'lish kerak. Uka, qani yozsiz. Rasulullo, xo'sh nima demoqchisiz? Mayli gapiring, nima demoqchisiz? Bor ekan. Suqrot fikrini aytib juda to'g'ri qildingiz. Bu yerda o'tirganlarning ko'pi mana shunday qilga amal qilsalar yana ham yaxshi bo'lardi. Gap o'zi nima haqda ketyapti? Anora aytish mumkin. Men hech narsa tushunmay qoldim. Roporasa bir oy avval Muhiddin Jabborovich ikkovingiz menga mutlaqo boshqacha gapirgandingiz. Endi hech narsa tushunmay qoldim men. O'tiring. O'tiring, Asqar Qosimov. O'rtoqlar. Biz ilmiy sovet a'zolari yaxshilab o'ylab ko'rib shunday bir qarorga keldik. Bu kollektiv kashfiyoti. Umuman institutimiz qo'lga kiritgan katta yutuq. Shuning uchun avtorlar sostavini kengaytirishni lozim topdik. Muhiddin Jabborovich, rahmat. Shaxsan men o'rtoqlar Rasul Aliyarovichni fikriga nafaqat qo'shilaman. Shunday bo'lishi uchun kurashaman. Rasulullo Aliyarovich hali hamma gapni aytganlari yo'q. Bu o'rtoq Qosimovning hunari hali bu bilan tugamaydi o'rtoqlar. Ha, ha, tugamaydi. Eng yomoni u o'zining puch da'volari bilan yuqori tashkilotlarning go'yoki hamma ishni u kishini o'zlari qilganmishlar. Kollektivsiz o'rtoq Qosimov. Agar vali bo'lib ketganingizda ham hech narsa qila olmasdingiz. O'rtoqlar. Sizda hali bu ilmiy savodni o'zi yo'q-ku. Bor yo'g'i bir agronomsiz. Agar bilmadim, bu kandidat yoki doktor soxtir bo'lganingizda bormi? Bu hammamizni yeb tashlar ekansiz-da. Agronomligimdan faxrlanaman. O'rtoq Qosimov. Bu nima deganingiz? Qayerda o'tiribsiz? Unutmang. Hozir ham belka chopar ekansiz-ku. Men sizni bundayligingizni bilmas ekanman. Muhtin Jabborovich, marhamat, davom eting. O'rtoqlar. Men o'rtoq Qosimovni bu fikrlarga mutlaqo qo'shilmayman. Kollektivsiz o'rtoq Qosimov hech narsa qila olmaysiz. Agar avtorlar sostavini kengaytirsak o'rtoqlar faqat adolatni yuzaga chiqargan bo'lamiz. Men birinchi navbatda avtorlar qatoriga mana shu o'zingiz bilgan institutimizda ilgari shuhratni qayta tiklayotgan Rasul Aliyarovichni qo'shgim keladi. Barakalla. O'rtoqlar. Mana, vaholanki o'zingiz bilasiz, institutimiz ilgari oti ham to'rttala g'ildiragi ham yo'q, bir izvoshga o'xshab qoladi o'rtoqlar. Mana shunday izvoshda tiqilgan joydan qo'zg'atish, tortish osonmi? Vaholanki Muhiddin Jabborovich, kerak emas. Lavozimga qarab, avtorlik qilsa kerakmi? O'rtoqlar, men faqat haqiqat yuzaga chiqsin deyman. Haqiqat. Ishlagan odamlar chetda qolmasin deyman. Men esa bu ishda devosta ishtirok etmaganman. Rahmat, mehnat qilganlar kiritsin. Muhiddin Jabborovich, rahmat. O'rtoqlar, biz keyingi yillarda institutimizda xususan kamina boshqarayotgan g'o'zani vilka chidamlilik genetikasi laboratoriyasida keng ko'lamda olib borilgan tajribalar va ilmiy izlanishlar barcha murakkab duragaylash, tanlash va ko'paytirish elita urug'chilik ishlarini sinchiklab o'rganib chiqib, bu yangi navni yaratgan avtorlar qatoriga birinchi navbatda o'rtoq Baratov bilan Shorahmedovni qo'shishni taklif etaman. O'rtoqlar, nima uchun biz ularni bu avtorlar qatoriga qo'shyapmiz? Yo'q. O'rtoq Qosimovni ularni sostaviga qo'shish kerak edi o'rtoqlar.
چونکی بو تجربه نه یعنی مدنی نونه یاوای پیرو غزاسیگه چچترب اوندن با قوت نو آلش ایشینه بوندن 10 یللر ایلگره چناستگی اوچسکمزده یا ارتاق برات باشتگنه ده شنده خو انا اوشنده برده حالیگه ارتاق قاسیموف تلویزی ده مختنگن نونه یردکن اروغ انا اوش کلکسیدن ارتاقلر ها ها انا اوش کلکسیدن یاوای پیرو نو خم اوش کلکسیدن من اوش غزه ارتاقلر مرحمت کوریلر گوریلر منه مرخمت منه اوشا خوزه بو کنجه تور کب یلیک اسملیک اساسا پیرونه اوزلشترلمگن یلرده کب ترقلگن ارتالر بو ارتا آسیا شرایطه ده شانه یم تگمیده گلمیده شانه تگوب گلشه اوچون ارتالر کن قسقه بولش کرک کن قسقه بولش کرک یلکه چیدم لی پایسی با قوات تکسیز و آچ کسی رنگه ارتالر تورم ارتا براتف؟ باش براتف نه بونگه دلیلره بارما من ده ورنگیزدن ترب گپ رنگه والا آمد بوب کتگم بو سیزم دلیل دیلسیز مه؟ قنچ از کره؟ بار جده کب بر کرسک نمه سیز میانه تیاری باقم آخشو میسیز؟ ارتاق قاسیم؟ سیز مینه ترگه اکماغ چی میسیز؟ کم سیز اوزه؟ و حالا اینکی کم سیز اوزه؟ مایلی مجلستن که قانیم؟ کورستمیز و حالا اینکی من موندن بر یلمز، اکی یلمز، اوچ تور یل آلدن ایدگم من بو بالانی کم لگنه؟ ها بونو قبیرگن اشلرن هم نمه لگنه ایدگم من ارتاقلر ممکن رسول الله یارچ گپرین من محترم داملانه سیزنه دامله شخصیتیمیزگه تگیش فکردن مطلقا اوزادم فقط محددن جبارش که بیتت سوالم بار اگر ممکن بوسه اگر یعنی ترگو دیب اتمسه ایز دامله تورت یل اولگی گفنگیزنه قیتر سنگیز مایل ارتا براتب 10 یل اول باشلگن بولا قسملر بو ایشنه نمه دگندیز اوشنده هدت منشو کبینت ده من دارم منو بیارد اتر گندیگیس. وای ترنچه سین حالی میم بلا قول شدیگم بودیم بات. وای سین وزی کیمسن هم کیمسن. رسول الله یاروچ میم بو نادام بلن گپلاش نو وزم گی یپ کور میم. با ماشام اش گپین چیز منو میان ایت من. منو نمادی گنس اشنده. اردا قاسیموف. گپرسن؟ حد دیگه زناش من. بیار سیز نو این گزه ماست استگانی بزی خلا دیگن رسول الله یارش از حقیقت بارمز بود دنیا ده یا که همیشه زور رو گفم اقل بله بردم آز یزگه خراب گپرین قاسیموف خیلی ترگن انگیسی نو انتمین آوازم رو بغمین یفسیلر ایستی یفسیلر ما ایستی یفسیلر ما میان بکشینو آوازم رو بغیم کمین اسمان کچم بنا آوازم رو بغدم ها ارتالر از سیزلرگه میان دن نمه کرک دامله نمه کرک منش پخت نوی کریم آلین لر آلین لر منگه اوشاقیم کریم از آلین لر فقط منو تینش کوی لر آلین لر سیزلر یرتگن سیزلر بناونا سیزلر اوسترگن سیزلر بناونا لیکن منو تینش کوی لر لیکن من بیت حقیقتا ایت والمان اونا بویرده اترگن لرنی کپ بلده لیکن ایت میده من هم ایتمای ایتمای شویرکی کردم، اینده ایتمان، اینده قرقمیمان اوشنده سیز مخترم اکادیمیک، من آنما دیگن سیز اسپیرانتلیک پایتمده یاک سیز بو تجربه گه آواره بوما باشینه آرتمه دیگن سیز مناشو باشلگن اشرمز شراب سراب دیگن سیز بوشتن هیچ نسه چکمیده دیگن سیز اسینگزده ما؟ اسینگزده ما افمود دجا باروش من یقین یقینلر دیم یعنی خام خیال داودر دیب کلکه خیانسیز چی دادم؟ منا شارسول تریک منا شونه زیافاتی دا منگه تکیزیب ایکن گفلرینگیز چه؟ آلدینگی محاکمه پیدی ده چه؟ آدم حیاتتا میخل ادشی ممکن تغریول ایسا بیت دیب بطن عمرونی باقشلگن موضوعمدن چلغتگن پیدلرینگیزی نهات که اونتگن بوس اینگیز آخر قیسی موضوع اینگیز دیشنه قایسی لفظ اینگیز دیشنه ای. یعنی من دیگه کارسنجیز باشکه چی چک کردم؟
qo'y nimtalaganday nimtalab, nimtalab dastyorlaringizga, gumashtalaringizga taqsimlab berdingiz. Yana nuqur yuqori idorani o'rtaga solasiz. Qani mart bo'lsangiz ayting-chi, kimga boribman? Kimga olibman? Ko'pchilikning ichida ayting-chi. Shunchalikka bordingizmi? Nima kerak mendan o'z sizlarga? Mana shu paxta nabi kerakmi? Olinglar, o'zingizlarga silov. Faqat meni tinch qo'yinglar. Aziz. Qoyilma shaddodligiga. Qoyilma shaddodligiga. Biroq ilmda shaddodlik ham, ohvoq ham, ko'z yosh ham ketmaydi. Ha, ilmda ketmaydi o'rtoqlar. Bu Qosimov aslida bir zo'r artist bo'lish kerak ekan u adashib. Xudoya. Mana u odamni haqiqiy basharasi. Kollektiv yuziga oyoq bosdi-yu turdi chiqib ketib bordi. Yana rahim shafqat tilab bu yig'laganichi. Rasul Aliyevich, institut tarixida men bilmadim. Bilmadim. Men ko'rmaganman bunday voqeani. Bilmadim. Rasul Aliyevich, men hozir ilmiy sovetni to'xtatishni ana o'sha non ko'rni qaytarib olib kelib, mana bu yerga o'tkazib qo'yib, ishni boshqachasiga davom ettirishni talab etaman. Menga qara Rasul. Bundan ko'ra ko'chaga chiqib gadoychilik qilganlaring yaxshi emasmi? Insof bormi senlarda? Nima? Biz haramzodalarni himoya qilamiz deb qon kechganmizmi? Sen tegi toza odamsan. Nega bunaqa yo'lda ozyapsan? Mana u siz ham bo'lasan. Shoshilma, akademik bo'lasan mana u siz ham. Ammo lekin ishingga yarasha. Mehnatingga yarasha bo'lasan. Agar iymoningdan kechib, vijdoningdan kechib bo'lmoqchi bo'lsang, bo'lma. Bo'lma. Sen o'sha arvoqni nima ishing bor? Toshingni terib yuravermaysanmi? Deyishing mumkin. Afsuski, mana bu yerda o'tirganlarni ko'pchiligi ana shunaqa odamlar. Agar hammamiz vijdon bilan insof bilan gapirganimizda ana u bola bechora qon qaqshab yig'lab chiqib ketmasin. To'g'ri. Nima biz birovlarni badnafsligini yoqlab odamlar o'rtasidagi mehr muhabbatni poymol qilyapmiz. O'zi biz nima uchun yashayapmiz? Ha? Nima uchun? Insonni qadri qimmati uchunmi? Yo nima uchun? Bilib qo'y Rasul. Yomonlikni shaltog'i hammaga tegadi. Kollektiv o'rtasidagi bo'lgan yaxshilik ham, yomonlikka ham hamma bab barobar javob beradi. To'ppa-to'g'ri. Sen birinchi marotaba hammadan avval javob berasan. Shuni esingdan chiqarma. Agar rahbar bitta masalani noto'g'ri adolatsiz hal qildimi? U keyin borib odamlarni izzat nafsini o'g'irlaydi. Baxtini o'g'irlaydi. Mana buni
Yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Ertadanoq o'zim shug'ullanaman bu ish bilan. Xo'p bo'ladi. Rahmat. Xo'sh. Aziz Qosimovich. Sizni chaqirishimdan maqsad ba'zi bir narsalarni aniqlab olmoqchi edim. Xo'sh. Bu dissertatsiyani qachon yoqlaysiz? Qachon ishim bitsa o'shanda yoqlayman-da. Tushunarli. Yoqlash kerak. Tezroq yoqlash kerak azizim. Mana akademiyaning qog'ozi. Yaqinda attestatsiya boshlanadi. Shtatlarni ko'rib chiqyapmiz. Bo'limimizda ishlaydiganlarni bari kamida fan kandidati bo'lish kerak. Axir men laborant vazifasidaman-ku. To'g'ri. Laborantsiz. Aziz Qosimovich, o'zingiz bilasiz, men bu yerda yangi odamman. Ilmiy kotib bo'lib ishlayotganimga atigi 4 oy bo'ldi xolos. Sizning o'rningiz boshqa bo'lim hisobidan olib berilgan ekan. Aspiranturani tugatib yoqlanmay qolgan bo'lsangiz kerak edi, to'g'rimi? Ha. Noilojikdan shunday qilishgan. Lekin endi chatoq, reviziya kelsa gaplashamiz. Axir o'zingiz tushunasiz-ku, biz fanning hamma tarmoqlariga baravar qarashimiz, baravar rivojlantirishimiz kerak. Katta janjal bo'ladi. Xo'p, mayda. Yoqlashim shart ekan, qancha muhlat berasiz menga? Muhlatma. Xo'sh, yana 2 oy. Agarda mana shu 2 oy ichida yoqlolmasangiz, unda boshqa yerdan ish qidirishingizga to'g'ri keladi. Yoqlamasam-chi? Menga qarang. Hozir aytdim-ku. Boshqa yerdan joy topishingizga to'g'ri keladi deb. Agar gaplarimdan qoniqmasangiz, marhamat. Rasulullah yorichga murojaat qilishingiz mumkin. Siz ortiq tushunmayman. Mana dadalar osham tayyor. Yesizdizmi osh? Ha, qanaqa. Choyzam sovib qolgandir, yangilab kelib qolaman. Mayli, keyin o'tiring, qan. Voy. Azjon kelyapti. Ey. Chiqing, chiqing, chiqing. Qo'yam. Hozir. O'tiravering dadasi meni yozdi. Assalomu alaykum. Voy, Azjon, bormisiz, bormisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Salomatmisiz? Rahmatmisiz? Tetiyimisiz? Qanaqa? Yo'q, qara, shu to'ring. Qaynan ersi yanaga. Osh ustan chiqsa. Qanaqa? Rahmat. Ha, kel. Rahmat. O'zim ham oyoqqa turgandan bir shu bugun yangangizga bir osh buyurgandim. Bir osh ham olamanmi, yo'qmi, har qanday og'izga maza keladi, uka. Shu bo'ladi. Siz juda yaxshi qipsizda. Qalay tinchmisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat. Uydagilar, ishlar bilan charchamay yursizmi? Rahmat. Qalay bu Bekzodjon do'mbilab yuribdilarmi? Abu kelini ham olib kelmayapsiz-da? O'zingiz salomatmisiz? Rahmat, rahmat. Qarang, shu bugun ko'ringdan o'tirdingiz. Ishonmasangiz ayangizdan so'rang. Ertalab choy ichib o'tirsam, peramda bitta shama aylanib yuribdi. Rost, akangiz bugun mehmon keladi, shakli deyotgan. Shunday, qo'shib olib kelasizmi, Azjonga? Mayli, mayli, jon bilan. Qani, olinglar. O'b Azjon. Ayangizni qo'li dard ko'rmasin. Buni qarang. Osh bo'pli. Osh tushdan chiqdi. Sizdan ham ko'rmay. Osh bo'lsin, ish qiling. Ha. Mana bera qo'y. Qani Azjon. Qani uka. Osh sovmasin. Qarang. Choyni bir yangilaysizmi? Bitta ko'kchaga qiling, 95 ta. Juda yaxshi, mana shunday deb turibdi. Issiq qilib keling bir. Qani Azjon. Qani Azjon. Qani oling. Oshga pazanda yangiz. Xo'sh, ishlar qalay?
endi indishmayaptimi? Xo'sh, biron yangilik bormi endi? Yangilik hozircha bor. Tinchlikmi? Marhamat aka. Boshda men sizga aytgandim-ku. Ularni mana shunaqaligini bilardim-da. Jami unvonlar, jami mansablar, martabalar qo'llarida. Istaganini qilishadi. Mana endi ko'rib turibsizki, meni quvg'inga olishyapti. Yo'g'e. Mutahamlari. Azizjon, sizga yordam beraman, sizni qiynab qo'yaman-ku, aka. Voy, shunday katta obro'li odam gapirgandan keyin shunday qilishdim-a? Voy, nomardlari. Xafa bo'lmang, aka. Xalq irodasi oldida har qanday manman degani ham parchalanib ketadi. Yurt, davlat sizga bizga o'xshaganlarni galma-galdan varrakka o'xshatib osmonga olib chiqib qo'yadi. O'sha osmonga chiqqanda sal oshchalar darilladingizmi? Sekin ipizdan tortib tushirib qo'yadi-ku, xotirjam bo'lavering. Qani, shunday kuya. Lekin Mahmat aka bizda sal boshqacharoqda. Sizlarga o'xshab ochiq, oydin, shart-shurt gapirib qo'ya qolmaydi. Kulib turib joningizni olishadi. Mana endi meni shikoyat bozga chiqarib qo'yishdi. Nima? Sizlar farishtamisizlar? Shoniga dost tushirmaydigan? Bizda sizda deganingiz nimasi? O'shalarni soyasidan oz qurgadigan bo'lishiga sizlar sababsizlar. Da'vogar tus bo'ldimi, qozi muttaham bo'ladi. Oldin soyasiga salom berib, qovushini kiygizib yurasiz-da, keyin peshonangiz borib haq ettikkandan keyin rahbarlik kerak bo'ladi sizga. Ungacha ko'rib ko'rmaslikka, bilmaslikka olib yurasizlar. Odam dunyoga bir marta keladi, aka. Shu bir marta kelganda rost gapirmasa, qachon gapiradi? Go'rdami? Ey azizjon aka, haqiqat uchun kurashmasangiz, haqiqat talab qilmang. Yo unisi, yo bunisi. Shuni yaxshi bilingki, yaxshilikdan ko'ra yomonlikni qadami yildan bo'ladi. Hushyor bo'lish kerak. Haq so'zga o'lim yo'q. Haq egiladi, bukiladi, lekin o'lmaydi. To'g'ri. Choylar. Oyla, oyla so'masin o'qa. Mayli, javob bo'lmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Oling. Ha, Rasulallayarich. Chaqirgan ekansiz. Nima gap, tinchlikmi? Tinchlik, tinchlik. Xo'sh. Shaxsan sekretarimizni o'zlari chaqiryapti. Yaxshi. Chaqirsa boraveramiz. Nima, jonimizni olarmidi? Muhiddin Jabborovich. Sal tushaylik. Buncha endi osmonga sapchimasak. Bunday bir o'ylab qaraganda, biz o'zimiz kimmiz? Siz ehtimol kimligingizni bilmassiz. Ammo men o'zimni kimligimni juda yaxshi bilaman. Qo'ysiz-chi bunaqa olibda gaplarni, domla. Ochig'ini aytganda, Aziz Qosimovni ishida sizni ham, meni ham zig'irchalik aloqamiz yo'q. Tushundingizmi, domla? Shunaqami? Bo'lmasa nimaga u monografiyaga avtorlik qilib yuribdilar? Xotirjam bo'ling. Allaqachon nashriyotga telefon qilganman. Kitob Aziz Qosimov nomidan chiqadi. Demak, avtorlar qatoriga nomimni kiritib, xatoga yo'l qo'ygan ekanman deng? Ish bor joyda xato bo'ladi, domla. Hayot shunchalik murakkabki, hatto avliyo ham qoqiladi. Lekin biz xatolarni ko'r-ko'rona inkor etishimiz kerak. Istaymizmi, istamaymizmi, hayot bor joyda xato bo'ladi, lekin insonning fazilati o'sha xatolarni vaqtida tuzatishda.
Şunaqa deyin. Siz prinsipi yok adam ekansız. Menga qarang. Menga qarang uka. Sizdan ham tinch emasmi yoki yo'qmi? Sizdan qutulamizmi yoki yo'qmi? Qon bo'lib ketdik-ku. Faqat ko'chaga chiqib dod solishimiz qoldi xolos. Yana nima qildim, Domla? Nima qildim? Nima qildim? Mana. Mana buni o'qing. Mana buni o'qing. Nima bu o'zi? Deb bu yoqqa bering. Yangi yilga sovg'angiz shu bo'ldi sizga. Qani hal qilamiz. Axir aybim nima, Rasulalloh yorish aytsangizchi. Nuqul boshlaysizda nimaligini aytmaysiz. Shundoq institutni qaroyer bilan teng qildingiz. Hech sizda insof bormi o'zi yoki yo'qmi? Mana bu xatda sizni plagiat ko'pchilik qilgan ishga bir o'zi ega bo'lyapti. Jazosini beringlar deb yozishibdi. Tushundingizmi? Plagiat? Nima qilibman plagiat bo'lib? Bilmadim, Domla. Hali bilmayman deng. Siz bilmaysizmi? Siz ha? Yo'q, siz yer tagida ilon qimirlasa bilasiz. Men qarang buka. Sizdan tilim qisir joyim yo'q. Men sizdan hech narsa da'vo qilayotganim yo'q. Da'vogarlar boshqa. Meni tinch qo'ying. Institutni ham tinch qo'ying, tushundingizmi? Tinch qo'ying. Domla. Rasululloh yorish. Axir aybim nima? Men yozmaganman-ku bu iflos xatni. Siz yozmaganmisiz? Lekin mana shu ishlarni hammasi siz tufayli bo'lyapti. Kechirasiz-ku, uka. Omadsizligingiz ham bejizdan emas. Siz hech qayerda ishlolmaysiz, chunki sizda ixlos yo'q. Boring, uka. Boring, meni tinch qo'ying. Yangi yilni ham rasmo qil. Boring, uka, boring, gap tamom. Boring. Rasulalloh yorish. Boring. Tinchlikmi? Azizjon? Ha, tinchlikmi? Tinchlik. Muhiddin Jabborovich sizni so'ragandilar. Kim? Muhiddin Jabborovich. Nimaga? Bilmadim, aytmadilar. Ha, hozir xotiningizdan telefon qildilar. So'radilar sizni. Rahmat. Bu. Assalomu alaykum. Kerak, kerak. Yo, azizjon. Salomatmisiz? Baqvatmisiz? Salomat. Salom aka. Salomatmisiz? Salomatmisiz? Bormi ishlaringiz? Salomatmisiz? Ha, azizjon. Tinchmisiz? Men. Mayli, mayli, mayli. O'tiring. Meni kechirasizlar. Mayli, mayli. Keling. Olmang aka. Ishlar yaxshimi? Yaxshi. Yaxshi deng. Tuzuk. Men sizni tilla yigit deb yursam, siz ham o'zingiz yetguncha ekansiz. Shuncha ish qilib qo'yib, birog'iz indamaysiz. Nimalar deyapsiz, Muhammad aka? O'ylagar tushunmadim. O'zingiz gullikka sanam. Kelinni nima xafa qildingiz? Shungamidi hali.
sizga mana bu yerdagi xanjarlar kammidi? Sizga ham tushunmay qoldim. Bir kun janjal chiqqan uydan 40 kunlik baraka ketadi, bilasizmi aka? Erkak kishi og'irroq bo'lish kerak. Xotin bechara uyda turib, kechishdan qon bo'lib ketadi. Siz ko'cha xandoni bo'lib yurasiz. Bir og'iz gapdan qolsangiz, osmon o'zi yerga tushadi. Mahmud aka, shunga ovora bo'lib keldingizmi? Er xotinni o'rtasiga esib ketgan tushadi. Tam o'zingiz bilasiz. Sizni bir ko'ray deb uyingizga borgandim, yo'q ekansiz. Rahmat. Kelin bechara bir yig'ladi, bir yig'ladi, ezilib ketdim. Nima gap bo'ldi, tushdingmi? Nima bo'ldi? Ne Mahmud aka. Siz boshingizni qotiradigan ish emas. Arzimaydi. Nimaga arzimas ekan? Men kim bo'lman? Shunda siz katta oilangiz, go'zal farzandingiz taqdiri arzimagan bo'ldi. Bu nima deganingiz? Oilada nima gaplar bo'lmaydi? Axir siz ham yosh bola emassiz. Men sizni o'zimni o'g'limdek ko'rganimdan gapiryapman. Sizdan ko'ra bir qancha ko'ylakni ko'proq yetganimdan gapiryapman. Agar meni desangiz, uyga qayting aka. Yo'q. Borolmayman. Nega? Mahmud aka. Qachon men sizni so'zingizga qaytaruvdim? Lekin bu gal qaytaraman. Baribir bo'lmaydi, foydasi yo'q. O'zim olib qo'yayin. Yo'q, yo'q. Bu odam zotni tushunishda qiyin ekan. Axir insonligimni, yigitligimni, nomusimni shunchalar poymol etgan ayol bilan yana qanday qilib birga yashayman? Undan ko'ra soqqa bosh bo'lib o'tganim yaxshi emasmi? Nimalar deyapsiz? Men buni hech kimga aytmayman. Ajralgan taqdirimda ham butun aybni o'zimga olsam olamanki, lekin bu sharmandagarchilikni sudda pesh qilmayman deb edim. Bo'lmadi. Sizga aytishga majbur bo'ldim. Axir Mahmud aka, men sizni otamdan aziz ko'raman. Lekin menga ham tinchlik kerak. Loqal meni siz tushunarsiz deb o'ylagandim. Ayting, men nima qilay? Ayting, kimga dod deng? Uyimdagi bu sharmandagarchilik. Ishda bo'lsa, qancha vaqtdan beri boshimda yong'oq chaqishyapti. Hamma menga nasihat qiladi. Ayting, men nima qilay? Ayting, nima qilay? Nima hali ham qiynashyaptim? Menga qaray. Bularning idorasi qayerda? Menga ko'rsatib qo'ying. Yo'q. Bunaqada sob bo'lasiz-ku. Siz kirishni xohlasangiz, men kiraman. Yo'q, qaytaga ish buziladi, Mahmud. Azizjon, menga qaray. Idorasini menga ko'rsating. Qo'ying. Men o'zim borib gaplashib olaman. Rahmat aka. Qo'ying. Kimmi domla? Ye. Keling. Assalomu alaykum. Salom. Salomatmisiz? Keling. Marhamat, o'tiring. Ha, domla. Biz tomonlarda ko'rinmay ketdingiz. Tinchlikmi? O'zim ham advokatlikka kelarsiz deb o'ylagan edim. Advokatni siylamay qo'ya qoling. Dilingizdagini aytavering. Dallollik demoqchimiz, shundaymi? Gapiravering, xafa bo'lmayman. Bu masalaning mohiyatini o'zgartirmaydi. Vaholanki, advokat ham, dallollik ham bir narsa. Xizmat? Bu azizjonni buncha qiynaysiz. Shunda obro'li odam tengingiz shu bola bo'ldimi? Birinchidan, u bolani menga teng deb sizga kim aytdi?
İkinciden, bu yer institut. Şunu yakışı bilesin mi? Menge maksadınız neydi? Maksadım bolan teş koyun. Bu sizden ozu tamam boptu beşara. O bolanı şumligiyem, hatasıyem şundaki hammanı lakilletedi. Aldeydi. Bana siz de geri adam diyem, aldap gel yaptı. Lakillet yaptı. Bana hazır ozingiz ettiğiniz. Şu bola siz de tengiz midir? Ama hala ki cüde doğru ettiğiniz. Ha biz kıynesek, uşanı kıyneyimiz mi? Ha onun nemesini kıyneyimiz. Siz ne aldegenden kora, lakilletkenden kora, uzunu alçağlıgini gapırsın. Beş kolunu birden ağzıge tıkayetkenini gapırsın. Bütün bir kollektif kıya işte, men bir uzun kıldım deyip hamayıkı darusal yurttu uz bilerman. Yakında dalaga çıkın men bile aylengeninizde bu göble yoktu ki. Kayırdan çıktı bu göble tabi. Mahamad Ege, men sizni bir gadengizge borup, bu işler nime bol yaptı, kanaka edip tıkıç kılıyetkenim yok. Siz ham bizdeki ikir çikillerini kayadan bilesin. Bizde bir vakit ne uzda, bitti adam, bir işini, bir neçe kişi birden kılışı mümkün. Ha, kollektif birden kılışı mümkün. Şunu bilesin. Sizi doğrusu yapırgende işanmadım. Bana endi işandım, kimliğinizi endi bildim. Kozumge kara attırıp yorgan yapırası. Yeti. Delege çıkkanda, oşa paktalarını korup, bu ağlam şumur iş bulup tükürdü, bana şu ağzıma yapırken misiniz? Ya bunların tanıtsı mı? Adaşıma gereken mi? Sizi Osman'a çıkarıp koyup, orsa darıl edigen varrakı hoşa durdum, adaşıma gereken mi? Yeni sekeyin, dümünüzden tartıp, paskı çıkıp, kuşu torak yapıp yaptı. Siz yeni yaşlılık yeremeksiniz. Mahmet Eke! Ağzı ingizge karab yapırın. Bunu mu edigen ingiz? Ağzı ingizde basın. Ben cüde ozumu bastırıpman. Siz ne kadar talas etçi yapsız? Ne tıpırçla kaldınız? Vicdanınız ki ne yaptı mı? Vicdan var mı ozu? Ya yalgalleriniz aşar öyle yaptı mı? Siz ozu işçe ham mani bukvagan man, cilolu vagan man da öyle işçekilik. Ya siz yan kayırıp koyadı gelle bağır. Bağırı ka tapıladı. Siz nafsı buzağı adamsız. Kayıpsız geçince ızzatı şunca martabalar. Siz karıgende kalmak gelin ya adamsız. Yani siz yakşılıkla yaramaysınız. Mahmet Eke! Hayır! Şaşmayın Mahmet Eke! Tövbe. Nahot ki İnsan takdiri şunçeler bir subut, bir karar olsa. Azizcan ne oldu? Yüreğim. Yüreğim. Hazır, hazır. Hava. Yüreğim sen şey yaptın. Tut ya Azizcan, tut ya. Hazır, hazır, hazır. Yüreğim. Hazır, hazır, hazır. Hazır, hazır. Kim var, kim var? Bırak beni lan. Adı vakit. Mızan falan ekliler. Azizcan, hazır, hazır. Kareler, Azizcan'a kareler, Azizcan'a. Ne geldi? Alo, alo. Göz yordam mı? Donla. Mazası kaçıp aldı. Açık ama, açık ama kaçık ile. Mazası kaçıp aldı. Kareler. Ne buldu? Keseli barıken mi? Bilmedim. Yüreği çatar o şekilde. Ha, hazır... Geroy barkı... Mahama çatadı gene. Hay. O şekilde oldu. Nasıl yapmış otur işte. Mahama çata çıkıp gitişi bilen... Mazası kaçıp kaldı. Ben hali işin arkası da kulak saptır kendim. Aile bir mesele yok şeydi.
Menimcha aziz xotindan ajrashgan shekilli. Rosa so'kib chiqib ketdi. Nega ajrashadi? Sizga hali xabaringiz yo'qmi? Yo'q. Yo'ldosh bilan azizning xotinini gapsiz bo'lganini xabaringiz yo'qmi? Voy, shu gaplar hammasi rost chiqib qoldi. Nima? Rost chiqdi? Ha. Shunaqa degan? Tog'a? Mashina tayyor, uchastkaga boramiz degandingiz. Zapravka qilib keldim. Iflos! Ikkinchi qorayni ko'rmay, sen yaramasni. Xo'p. Men boray, azaka. Xo'p. Xayr. Salomat bo'lgin. Xo'p, men yaxshiman, ovora bo'lib kelmagan bundan keyin, xo'pmi? Yo'q, kechqurun ishdan kelib o'tarman bir. Hech o'ylamayman yo'qni. Uydagilarga salom ayt. Xo'p. Xo'p, mayli birodar. Yaxshi qolinglar. Salomat bo'ling. Sog' bo'linglar. Xayr. Xo'p, xayr. Ularda aylanib kelmaymizmi? Rahmat. Siz aylanib kelavering. Men biroz dam olay. Qalaysizlar? Sog'lar yaxshimi? Yaxshi. Yaxshi yotibsizmi? Yaxshi. Qani? Ko'raylik-chi. Ha, tuzuk. Ko'rinishingiz yomon emas. Yaxshi. O'rtoq Qosimov. Xo'sh. Sizdan iltimos. Iloji boricha kam harakat qiling. Krizisdan omon-eson o'tib oldingiz. Faqat qimirlamang. Ortiqcha harakat qilmang. Undan keyin yomon narsalarni o'ylamang, xo'pmi? Xo'p. Koshki o'ylamasdingiz iloji bo'lsa. Hamshira, agar malol kelmasa, yangi gasalar bo'lsa, olib kelib berasin, iltimos. Azizjon salomatmisiz? Qimirlamay, qimirlamadingiz. Salomat. Baxtmasiz, sizni. Qalaysiz? O'tiring. Tuzumisiz? Savollar yaxshimi? O'tiring. Bo'g'ulmay, hammasini eshitdim.
ishqi harakatingiz aribdi. Qalayin, tuzuqmisiz? Rahmat. Obbo Muhammad aka, fiyarni ham topib kelibsiz. A bekorga bizni Muhammad chata deyishadi o'g'lim. Tirikmizmi ishqib qimillayveramiz. Ey, siz mana buni ko'ring. Nima ekan? Mana buni ko'ring o'g'lim. Haqiqat o'lmaydi demaganmidim? Mana buni ko'ring. Mana bu yozuvni o'qing. O'qing o'g'lim, o'qing. O'qing. Fan sohasidagi viltga chidamli yangi paxta navining muallifi Aziz Qosimov. Haqiqat bor o'g'lim. Haqiqat bor. Haqiqat yo'q deganlarning o'zi noshud. Haqiqat bor. Xudo ko'rsatmasin. O'shanda palakatingiz armay o'lib ketsangiz nima bo'lardi? Tutfer nafasimni yelasam. Hammasi. Butun respublika ovozi bo'lgan ma'mur ishlaringiz hammasi qolib ketardi. O'g'lim. Odam o'zini ehtiyot qilish kerak. Salomatligingiz bu oldingizdagi tuman boyligingiz. Buni yo'qotganda bilasiz. Hozir esa o'limni esdan chiqarib, dushmanlarni kuydirib, yashab davr surish kerak. O'lim qochmaydi. Bir vaqt kelib, siz xohlamasangiz ham o'zi olib ketaveradi. Endi bu yo'lga ba'zan bo'ling. Azob ko'rmasdan rohat yo'q o'g'lim. Daraxt yashnab turgandagina uni tagidan odam arimaydi. Quridimi? Unga zoh ham qo'nmaydi. Bo'ldi, aytgandek. Agar keling kelsa xafa qilmang. Axir 3 kun o'zingizni bilmayotganingizda kuningizga shu xotin yaratdi-ku. Yoningizdan bir qadam nariga ketmabdi. Xotin bo'lsa shunchalik bo'ladi. Yo boshqalarniki o'g'lim. Agar meni tsangiz kelinni xafa qilmang, xo'pmi? Popo. Men kelaman albatta. Ko'pincha baxtli yashayman deydi-yu, buni o'zi sezmaydi. Bilmaydi. Lekin tan olish kerak. Baxtni tikoni ko'p. Uni butun umr qo'riqlash kerak. Haqiqatdan ham olamni qaysi pushtiga qarama girtob. Mash cheksizlik, galaktika samo yo'li. Olamdagi jamiki narsa hodisalarning kattasidan tortib eng mayda zarrachasigacha surishtirib kelganda mohiyati bir. Girtob.
yaşta. Yaxşı ya Muhiddin Cabbarovlar var bu dünyada. Bu adamı daim kürəşə çağıradı. Asabingizni buzadı. Qoningizni qaynatadı. Kişilikdə. Bir ayaq kürəş. Girdob jarayonida xuddi qimmatbaho madanlar cho'kib tingani singari adolat haqiqat tug'ila boradi. Aziz Qosimov, sizning xotiningiz keldi. Ko'rgan.